Assalomu alaykum, hurmatli tarbiyachilar, hurmatli mijozlar. Men Agrobank Hamkon filiali boshqaruvchi o'rinbosari O'zbekiston Tajiboyev bo'laman. Bugun sizlar bilan navbatdagi uchrashuvni o'tkazamiz. Uchrashuvni o'tkazishimizning asosiy maqsadimiz shu aholini bandligini ta'minlash, tadbirkorchilikka jalb qilish. Chunki tadbirkorchilik qilish mobaynida shu yuzaga kelib turgan muammolar bo'ladigan bo'lsa, kreditlik muammolar bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam berishdan iborat bo'ladi. Endi bu kimnidir tadbirkorchilik qilish istagi bo'ladi, kimnidir kallasida shu g'oyalar bo'ladi, tadbirkorchilik qilish istagi bo'ladi. Mablag'i yo'q. Shuni loyihaga aylantirmoqchi bo'lsangiz, bizlarni bank mahsulotlarimiz bor, kredit mahsulotlarimiz, shulardan bemalol foydalanib, shu o'zlaringizni tadbirkorchiligingizni yo'lga qo'yishingiz mumkin. Ruxsat bersangizlar, shu bank mahsulotlari bilan shu qisqacha bir tushuntirib o'tsam. Hozir menda shu ishsiz fuqarolar uchun, tadbirkorchilik qilgan fuqarolar uchun o'zini o'zi band qilgan holda kreditlarimiz mavjud. 17 milliondan 50 millionlik kreditlarimiz mavjud. 17 millionlik kreditimiz biznesga birinchi qadamda boshlanadi. Bu kreditimiz 4 yil muddatda 6 oy imtiyozlar bilan beriladi. 25%dan plastik karta berish orqali ajratiladi. Ayol tadbirkorlarimiz 23% ajratiladi, erkak tadbirkorlarimizda 25%dan ajratiladi. Plastik karta ishga tushirish orqali shundan kerakli o'zingizga tadbirkorchilik uchun kerak bo'lgan mahsulotlardan foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari mahalla loyihasidan kreditlarimiz bor. Kreditimiz 50 million so'mgacha ajratiladi. Garov sifatida kafillik bilan ajratiladi. Mana shu 25%dan agar tadbirkorimiz agar kishi bo'lgan bo'lsa 23% ajratiladi. 5 yil muddatda 2 yil imtiyozlar bilan ajratiladi. Bankni o'zini o'zi band qilgan fuqarolar plastik karta o'tib berish orqali ajratiladi. Bundan tashqari endi ko'plab shu tadbirkorchilik uchun jismoniy shaxs bo'lib tadbirkorchilikni boshlagan, kengaytirajak. Kimdir MCC ochishak, kimdir ailaviy korxona ochishak. Bu mijozlarimiz uchun faoliyatini kengaytirajak mijozlarimiz uchun 312 sonli kreditlar mahsulotlarimiz bor. 312 sonli qaror asosan bu kreditimiz 100 million so'mdan 300 million so'mgacha ajratiladi. Bu kreditimiz ham shu 6 yil muddatda 1 yil imtiyozlar bilan ajratiladi. Buni foizi tuman toifasidan kelib chiqadi. Misol uchun bizlarning Anqara tumanimiz 3-toifaga kiradi. 21%dan ajratiladi. Endi bu firmamizni yo bo'lmasa ta'sischi korxona yuridik shaxsni ta'sischi ayol kishi bo'lgan bo'lsa, bularning imtiyozi bor, 19% ajratiladi. Mahsulotlarimiz qisqacha shulardan iborat. Kimni murojaat qiladigan bo'lsa, bemalol aytishlaringiz mumkin. Yozib olib, qo'ldan kelgancha Murojaat qiladigan bo'lsa, Alloh ko'rsatma, Istiqlol mahallasidan 17 million kredit kerak edi. Qishloq xo'jaligini rivojlantirish uchun. 17 million kredit. Bizlarda shu biznesga ko'makdan kreditimiz mavjud. Shundan shu 4 yil muddatda 6 oy imtiyozlar bilan 25% ajratiladi. Kerakli hujjatlarni tarjimasini qisqa muddatda ajratib beramiz. Plastik karta tuzib berish bo'ladi. Allohning ko'rsatmasi. Yozib olganman. Yazdım. Kimdan murojaat qilaymi? Men Rivoyat Emin. Qishloq chorvachilik uchun 15 Chorvachilik. Qaysi mahalladasiz? Istiqlol. Istiqlol mahallasi. Chorvachilik bilan shug'ullanish uchun sizdan bu necha so'mgacha kerak sizga? 15. 15 millioncha bo'lgan bo'lsa, biz ko'makdan kreditimiz bor, shundan foydalanishingiz mumkin. O'zingizni band qilish to'g'risidagi ma'lumotnomangizni berasiz. Kerakli hujjatlarni taqdim qilsangiz, sizdan uzoqda 3-4 kun ichida kreditimizni ajratib beramiz. Hech qanday muammo bo'lishi mumkin emas. Bormi ham murojaat? Bo'ladigan bo'lsa aytishlaringiz mumkin. Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, keyinroq paydo bo'lishi mumkin. Bevosita kelib murojaat qilishlaringiz mumkin. Bizlarning mahallada mahalla agentlarimiz bor, mahalla bankirlarimiz bor. Bevosita doğrudan doğruya kelib bankka kelib murojaat etishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Hech kimdan murojaat bo'lmasa, ruxsatlaringiz bilan uchrashuvni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.